iltimos qilib aytaman sizlardan shu videoyim yetib borishligini iltimos qilardim. Buni to'xtatmasak, o'z vaqtida to'xtatmasak bo'lmaydi. Yo sizlar poraxo'rsizlar, yo aqlinglar past, molsizlar. Bilaman, bu chiqargan videomdan keyin menga nisbatan toshlar otiladi. Iltimos qilardim, hurmatli bosh vazirimiz, shu qaroringizni yana ham bitta ko'rib chiqishingizni, nima uchun, nima haqqinglar bor sizlarning o'zbek xalqiga, o'sib kelayotgan yosh kelajakka nimani singdirmoqchisizlar? Men aytganimdek mora har bitta bir razillik bilan o'tib ketyapti bu narsa. Xudodan qo'rqinglar sizlar ham. U dunyoga borganda so'roq savoli bor. Xalqni nima qilding deydi sizlar. Turmushga chiqqanimdan keyin ham yura olaman degan narsa miyasida qolib ketadi. Boykot zarbalar e'lon qilamiz. Kurashamiz, buning uchun kurashamiz. Iltimos qilaman sizlardan, video murojaatim yetib borsin. Assalomu alaykum. Qadrli, hurmatli o'zbek xalqi. Assalomu alaykum. Meni ko'rib turgan barchaga. Xo'p. Men bu video murojaatini qilishimdan maqsad bu o'zidan o'zi paydo bo'lmadi. Juda ham ko'plab O'zbekiston xalqini nomidan O'zbekiston telekanallariga va hurmatli bosh vazirimiz Abdulla Aripovga video murojaat qilmoqchiman. Qadrli va hurmatli bo'lgan O'zbekistondagi telekanallar, sizlarga iltimos qilardikki, hozirgi kunda qo'yilayotgan turk seriallaringlarni to'xtatinglar. Bunga sabab bor. O'zidan o'zi to'xtatinglar deb o'zidan o'zi chiqib olib video murojaat qilmoqchi emas. Nechta sabab kerak bo'lsa, birma-bir hozir keltirib berishni boshladim. Birinchi sabab, qaynotaga nisbatan hurmat umuman yo'q. Ikkinchi sabab, bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan kiyimlar, liboslar ochiq ko'rinib turibdi. Barcha badallari yana bijir-bijir qo'yib qo'ygansizlar. Hayron qolyapman-da. Как будто bijir-bijir qo'yib qo'ysanglar, hech kim bilmaydi uni. O'sha nimasi bor, nimasi yo'q bilmaydi. Sizlar O'zbekiston xalqiga o'sib kelayotgan yosh kelajakka do'stmisizlar, dushmanmisizlar? Tushunmadim sizlar. Yana orqa tomonlari ham bilmayman, qatiga ochiq, polni bijir-bijir qo'yilgan. Endi uchinchi sabab. Erkakni qadri vobshe yo'q. Xezalak bu turkning erkaklari vobshe xezalak. Keladi, ayoli nima desa shu. Bitta gap birdimi tamom. Asha ayolning gapi gap ekan u yoqda. Bildik, xo'p, turk erkaklari xezalak ekan, erkak emas ekan. Bildik shuni. Qaytadan qo'yaverasizlarmi? Nima keragi bor bu turk seriallarini? Bizning millatimizga, o'sib kelayotgan yosh kelajagimizga nimani singdirmoqchisizlar miyasiga? 4-sabab. Raqamlar ketma-ketligi bo'yicha sanaydigan bo'lsak, 4-sababi bitta hozirgi kunda kimdirni bitta oilani baxtli qiladigan qiz hozir kimdir bilan bir tarafda yaxshi ko'rgan yigiti bilan gaplashib, uylanadigan holatda bo'lsa, u bilan ham gaplashadi. Mabodo unga tega olmay qolsa, uni xayolida o'tadiki, ana serialda bo'ldi-yu, falon yigit bilan yursam, u bilan uylansam, men u bilan turmushga chiqqanimdan keyin ham yura olaman degan narsa miyasida qolib ketadi. Siz qolib ketmaydi, yo'q deya olmaysiz. Bilaman, bu chiqargan videomdan keyin menga nisbatan toshlar otiladi. Otinglar toshinglar. Men shu toshlarga qalqon bo'ling. Otinglar. Hurmatli telekanal mutasaddilari, shu bosh o'rnamalarda kursilarda maza qilib kayf qilib o'tirgan kursililar. Yo sizlar poraxo'rsizlar, yo aqlinglar past. Molsizlar. Qo'pol gapiraman, majburman bu narsaga. Nima uchun shu millatga ochiqdan ochiq dushmanlik qilyapsiz? Nima uchun? Nima haqqinglar bor sizlarning o'zbek xalqiga, o'sib kelayotgan yosh kelajakka nimani singdirmoqchisizlar? O'sha xotinlar gap qaytarishni boshladi, eriga O'zbekistonda ham bemalol gap qaytarishni boshladi. Sudga berish, boshqa janjallar kelib chiqyapti turk seriallarining orqasidan. Xotinidan buni turk serialidagi erkaklardan ayolini rashk qilyapti. Kaneshna rashk qiladi-da, biz musulmonmiz, o'zbekmiz biz. Kaneshna bir erkaklik hamiyati bo'lgan, erkaklik g'ururi bo'lgan odam rashk qiladi-da ayolini. Tomosha qilib o'tiribdi falonchi. Ayollarning gapi turklar haqida bu. Ayollarni har bitta joyga boraman, turk seriali haqida jamoat transportlarida ketayotgan vaqtimizda ham eshitaman, ayollar turk seriallari haqida. Faqat reytingni, cho'ntaginglarni o'ylamanglar, u dunyoni ham o'ylanglar. U dunyoga borganda so'roq savoli bor. Xalqni nima qilding deysizlar. Televideniya ham hokimiyat hisoblanadi. Qanday bu? Bular qanday o'tib ketyapti, bu tekshiruvlar qanday qo'yilyapti bilmayman. Nagli, go'li cho'milayotgan ayollarni ham ko'rsatiladi. Bitta ayol turmushga chiqqan ayol, eri himoya qilyapti uni.
ana o'sha er himoya qilayotgan ayol boshqa erkak bilan yursa, uni oqlab beryapti turklar. Oqlab qo'yapti. Bu ayol yursa bo'ladi degan narsa bo'lyapti. Kallanglar joyida. Ammo nima sizlarga o'zbek millati, o'zbek xalqi telekanallarga nima dushmanlik qildi? Nima dushmanmiz? Qanaqa dushmanligimiz bor? Nima qildik sizlarga? Sizlar tushunyapsizlarmi? Nima qo'yayotganini yo tushunib turib, bilib turib qo'yyapsizlar bu narsani. Kimdir turibdi buni tepasida. Yoki men aytganimdek mora har bitta bir razillik bilan o'tib ketyapti bu narsa. Hurmatli telekanallar, sizlardan talab qilaman. Men ham o'zbekman. Agar sizlar ham o'zbekman, qalbimda g'ururim bor, erkakman, o'zbeklik, iymon, insof, umuman din, diyonatni qalbingizda zarracha qolgan bo'lsa ham to'xtatinglar. Qo'ymanglar bunaqa seriallarni. Bizni xalqimiz ko'rmoqchi emas. O'zi ko'rishga majbur qilib bo'lgansizlar, endi bu gapirmasa bo'lmaydigan narsa. Ikkinchi murojaatim Abdulla Aripov, hurmatli bosh vazirimiz, sizdan iltimos qilardim. Siz gapingiz gap bo'lmayapti bu yerda. Sizning gapingiz karantindan oldin, ya'ni birinchi karantindan oldin turk seriallari to'xtatilsin degan qaror qilgansiz. Xo'p, mayli karantin ichi indamadingiz. Mayli, uni ham to'g'ri tushunamiz. Karantinda xalq nimanidir ko'rish kerak bo'ldi. Baribir turk seriallari emas, bu yerda o'zbek seriallari ham qo'yildi. Iltimos qilardim hurmatli bosh vazirimiz, shu qaroringizni yana ham bitta ko'rib chiqishingizni va bizni haqiqiy O'zbekistonni bosh vaziri ekaningizni, sizni chiqargan qaroringiz, qonunan chiqargan qarorlaringiz bo'lishiga, shu bajarilishi kerakligini isbotlab berishingizni so'rardik amalda sizdan. Amaliy isbotini so'rardik. Iltimos sizdan. O'sha O'zbekistonning xalqiga ochiqdan ochiq dushmanlik qilishyapti telekanallar. O'zimizning kinolarimiz, seriallarimiz nima yo'qmi? Ishlayapti. Sizlar o'sha yomon deb pastga urib yurgan o'sha Ahad Qayumni seriallari turk seriallaridan mana zo'r. Men javob beraman, zo'r o'sha Ahad Qayumni seriallari zo'r kerak. O'sha turk seriallaridan nimadir bor, xalqqa nimadir demoqchi. Mana shu yaxshilik va yomonlikni o'zaro kurashi bor bu narsa. Uni kino, seriallar. Olayotgan har bitta kinolar. Bor. Saviyasi past bo'lsa ham bor. Lekin olishyapti-ku, mana katta hozirgi kunda o'sib kelayotgan yosh aqli ko'p narsa yetadigan, juda ham ko'p bilimga ega bo'lgan yoshlarimiz serial qilishyapti, olishyapti. Nima uchun bularni qo'ymaysizlar? Nima uchun turk seriallariga yopishib olgansiz? O'z navbatida o'zbek xalqi, iltimos sizlardan shuni men gapirmay, sizlar ham gapiringlar, qo'yishmasin. Erkakman deganingiz bo'lsa, O'zbekiston ichida erkakman, men ham ayolim menga gap qaytarishini, tikka kelishini yoki kimdir bilan yurib ketishini xohlamayman deganingiz bo'lsa, chiqaring video, gapiring, yetib borsin, bosh vazirimizga yetib borsin, prezidentimizga yetib borsin, barcha mutasaddilarga yetib borsin. Gapiringlar. Men javob berib aytaman, 100% javob berib ayta olamanki, agarda shu turk seriallari to'xtamasa, xezalak erkaklar ko'payib ketadi. Qaysi ma'nodagi, o'sha siz aytgan ma'nodagi, siz tushungan ma'nodagi xezalak erkaklar ko'payib ketadi va eriga xiyonat qiladigan ayollar ko'payib ketadi. O'zbekistonda bo'ladi bu narsa. Buni to'xtatmasak, o'z vaqtida to'xtatmasak bo'lmaydi. Kimdir gapirish kerak bo'lsa, o'sha men bo'ldim, men mayli birinchi safdagi birinchi turgan askarga ko'p o'qlar, ko'p nimalar o'shanga barcha zarbalar o'shanga bo'ladi. Meni mayli olaman, bo'ynimga olaman. Nima desam, bu yerda xato gapirmayapman. 100% isbotlab beraman. Har bitta gapimni amalda isbotlab beraman kerak bo'lsa. Chaqiringlar, qayerga bo'lsa ham boraman. Nima isboti kerak bo'lsa, to'xtatilishi to'g'risida har bitta gapingizlarga, savollarga javobim tayyor. Uyaltirib qo'yadigan darajadagi javobim tayyor sizlarga. O'zbekiston xalqi, iltimos qilaman sizlardan, ko'pchilik bo'lib shu qilgan murojaatnomam yetib borsin. Qalbingizlarda iymon bo'lsin. Qora akalardan ham iltimos qilardik. Qora akalar, katta qora akalarimiz bor. Ma'ruzalar qilinglar shu turk seriallari to'g'risida. Bilamasizlar, ko'rmaysizlar bu narsani. Xudodan qo'rqinglar sizlar ham. Qora akalar, nima sababdan qo'rqinglar? Faqat televizorlar ko'rmasdan o'chirib qo'yib yo nima emasdan, shu gap so'zlar bo'lyapti, turk seriallar ketyapti, qanaqadir millatimizga, dinimizga nisbatan yomonliklar ketyapti bu yerda, qarshiliklar ketyapti. Bularni ko'zinglar tushgandan keyin gapiringlar. Sizlar ham gapirib iltimos qilardim.
aka xudoni oldiga borganinglarda ham yorug' yuz bilan boringlar. Men sizlarga qora akalarga nisbatan hech qanaqa ko'nglimda adovatim bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Hammanglarni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Har bittanglar seriallariga qarshi boykot va zarbalar e'lon qilamiz. Вообще O'zbekistonimizdan bizni mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan, bizni g'ururimizga nastoyaщий nima deydi, haqiqiy erkakligimizga to'g'ri kelmaydigan seriallarni va boshqa narsalarni yo'q qilamiz. Kurashamiz, buning uchun kurashamiz. Iltimos qilaman sizlardan. Video murojaatim yetib borsin. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Katta rahmat.